Diqqat, diqqat, odamlar, odamlar, eshitmadim demanglar. Davom ettiradiganlardan biri Iradaxon. Iradaxon, tabriklaymiz, siz yarim finaldasiz. Navbatdagi yarim final ishtirokchisi. Davomchilar qatorida Sardor. Sardor, tabriklaymiz, siz yarim finaldasiz. Farruh Zokirov jamoasidan Sardor yana bir yarim final ishtirokchisi. Ana endi olqishlab qo'ysak bo'ladi. Ana endi bittagina joy qoldi va Bittagina joy qoldi. Ongli narsalar boshqa, dil tortgan narsani aytmoqchiman. Yashinjon davom ettiradi. Yashin, yarim finaldasiz. Farruh Zokirov jamoasidan so'nggi yarim final ishtirokchisi.